Kundalik hayotimizda asqotadigan resurs elektr energiyasiga bo'lgan talabning kun sayin ortishi sohada tezkor chora-tadbirlar ko'rishni taqozo etyapti. Namangan viloyatida ham bu borada samarali ishlar tashkil etilayotgani quvonarli. Xususan elektr ta'minotida tez-tez uzilishlar bo'layotgan hududlar tanlab olinib, yangi transformator va zamonaviy elektr uzatish tarmoqlari tortilmoqda. Mavzuni muxbirimiz To'raqo'rg'on tumani misolida davom ettiradi. To'raqo'rg'on tumani elektr ta'minoti korxonasi tomonidan joriy yilda 23 ta transformator punktlari o'rnatilishi hamda 72.1 km uzunlikdagi havo tarmog'i tortilishi rejalashtirilgan bo'lib, shu kunga qadar 17 ta transformator punktlari o'rnatildi hamda 56 km'dan ortiq havo tarmoqlari tortib bo'lindi. Ayni damda bu jarayonlar davom etyapti. Abrorbek, elektr ta'minotidagi muammolarni kelib chiqishi ko'proq shu transformator punktlarini zo'riqish bilan ishlayotgani ham desa bo'ladi, to'g'rimi? Haqiqatan ham har bitta mahallada bizning transformator punktlarimizda aholi soni ortganligi hamda mahalladagi tayanchlarni eskirganligi, mahallaga tortilgan simlarni eskirganligi, ma'naviy va moddiy eskirganligini hisobga olib, bugungi kunda har bitta mahallani inobatga olib, mana shunaqangi zamonaviy turdagi transformator punktlari hamda zamonaviy tayanchlar hamda sip kabellar tortilyapti. Bu yilgi yilimizda 36 ta mahallada xuddi shunaqangi transformator punkti hamda tarmoq quramizni rejalashtirganmiz. Shundan hozir 25 ta mahallada transformator punktini qo'yish havo tarmog'ini tortish ishlari amalga oshirilyapti. Tumandagi Kujron mahalla fuqarolar yig'inida yashovchilar endi elektr energiyasiga yolchiydigan bo'ldilar. Sababi shu kunga qadar 27-chi transformator punktidan 400 dan ortiq iste'molchining foydalanish tufayli zo'riqish bilan ishlayotgan tarmoqda tez-tez uzilishlar sodir bo'lardi. Mustaqillik ko'chasiga alohida 250 kVli transformator punktining o'rnatilishi, 2.2 km'ga elektr tarmog'ining tortilishi esa endilikda 150 dan ortiq aholining bu boradagi muammolarni bartaraf etadi. Shu qishloq shuncha yillardan birin bitta ikkita fasstansiyaga qarab yashagan, hozirgi kunda Allohga shukr 6 ta fasstansiya, mana shu 6-chi fasstansiya o'rnatilishiga. Demak, bu yurtni, mahallalarni obodonchiligi, elektr sohasi bo'yicha bir ta'minotini yaxshilanishligi, xalqni hayotini farovon bo'lishligiga qilinayotgan xizmatlar, hissalar. Albatta, biz bundan xalqimiz bilan minnatdormiz, xursandmiz. Transformatorni o'rnatmasdan oldin bu yerlarda tok nihoyatda past, lampochkalar yonib yonmay qiynalardik. Ayniqsa mavsum qishda. Mana xudoga shukr, mana bu o'rnatyapti, ajoyib emas. Aholimiz xursand, mana shunaqa ishlarimiz yurtimizda ko'payaversa, hamma xalq xursand bo'ladi. Elektr ta'minoti masalasi doimiy hal etilishi zarur bo'lgan muammolardan biri. Shu bois tumanda obod qishloq va obod mahalla dasturi doirasida Uzumzor va Yakkaton mahalla fuqarolar yig'inlarida 2 ta 250 kVli zamonaviy transformator punktlari va 8 km'dan ortiq yangi elektr uzatish tarmoqlari tortildi. Shuningdek, 45 tona transformator punktlari va 117 km havo tarmog'i mukammal ta'mirlandi. Tumandagi istiqomat nimstansiyasidagi quvvati 2,5 ming kVli transformatorga qo'shimcha ravishda 4 ming kVli ta'minotning o'rnatilgani ham to'raqo'rg'onlik elektr ta'minotchilari uchun ayni muddatdir. Hozirda Xo'jand, Dukat, Kumidon, Toshkent mahalla fuqarolar yig'inlarida yaroqsiz simyog'ochlar beton ustunlarga almashtirilib, elektr tarmoqlarini yangilash ishlari olib borilmoqda.